Assalomu alaykum. Xush kelibsiz menim YouTube kanalıma. Men bugun sizlarga qizil kapuskadan i kapuska aysbergdan salatimni qanaqa qilib qilganimni ko'rsatib ketaman. Mana men sous bilan qilaman. Sousni da ko'rsataman qanaqa qilib qilganin. Bu bek arzan. Hozir uncha produktlar ko'p kerak emas. Qizil kapuska bilan aysberg bo'lsa bo'ldi. Mana hozir bir sulab ko'rsatib ketaman. Qizil kapuskamni men oldin oldim. Tuz bilan siqdim. Yashil aysberg karamimni da kapuskamni da kesdim mayda-mayda. Unda ukrop, petrushka, piyozni kesdim. Sousini qatiq olamiz bir chashka, 4 qoshiq mayonez. Bir dolka chesnoka olamiz i bir desertni qoshiq shakar i imonda gretskiy orex oldim qo'ymaganimni keyin aytirman sizga nima uchun qo'ymaganimdan biz salatimizni boshlaymiz birinchi qizil kapuskamizni oldik keyin yashil kapuskamiz aysbergni qo'shamiz hozir ikkisini birga go'zal aralashtiramiz qizil kapuska bilan bu kapuskani vitamini juda ko'p. Hozir men sizlarga sousni qanaqa qilib ko'rsatib ketaman. Qilganimni bir shashka qatiqqa sarimsoq piyoz qo'ydik. Shakarni hozir barini aralashtiramiz. 3-4 qoshiq mayonez olgan edik. Ularni ham qo'shib, barini aralashtirib, bizning sousimizga ustuna qo'yamiz. Qo'ygandan keyin bir saat 1.5 saat beklab turish kerak. Sousimiz karamlarimizga singsin uchun. Mana ana hozir go'zal aralashtirib tarelkaga qo'yamiz. Hozir go'zal yoyib ustiga ukroplar, zelinlar olgan edik. Ustilarini hozir go'zal qilib shunaqa tezib chiqamiz. Men yong'oq olgan edim, yong'oqni qo'ymadim. Bugun anorning tushlarini ko'rdim. Bu qizil kapustani siz oldin qotib ola deb o'ylasangiz, oldin skvarada azgina pishirib olishingiz mumkin. Bek cho'kmas azgina. Men tira kelish qo'ydim, pishirmadim. Agar men bugun qilgan salatim sizga yoqsa, barig'izga da yaqimli ishtaha. Agar bu salatim sizga yoqsa, abuna bo'ling. Bu salat bek kuchsiz, uncha bahali to'g'il qilsangiz bo'ladi.